Shifoxonadagi portlash hodisada jarohatlangan Abdulla Aripovning singlisi vafot etdi. Qamchiqda qor ko'chkisi xavfi, 2300 odam evakuatsiya qilindi. Qorong'idagi bayram yangi yilda ham svet o'chdi. Yangi kelishuv chiroqsiz O'zbekiston qo'shni Afg'onistonga elektr eksportini to'liq qayta tikladi. Efirda Zimiston uz xabarlari dasturida so'nggi bir haftadagi energetik buhron manzarasi bilan tanishasiz. O'zbekiston rasmiylari mamlakat energiya tizimida yuzaga kelgan inqirozni bartaraf etish uchun choralar ko'rayotgani haqida bayonotlar berarkan, gaz va elektr taqchilligi ko'proq odamlarning umriga zomin bo'lishda davom etmoqda. Qarshi shahrida joylashgan salomatlikni tiklash shifoxonasida 24-dekabr kuni tongda sodir bo'lgan portlashda jarohatlangan 2 kishidan biri vafot etdi. Qashqadaryo viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mas'ullaridan birining ozodlikka bildirishicha, portlash oqibatida 80% kuyish jarohatlari olgan 74 yashar Oysara Ubaydullayeva 30-dekabr kuni vafot etgan. Oysara opa marhum shoir Abdulla Aripovning tug'ishgan singlisidir. Marhumaning yaqinlaridan olingan ma'lumotga ko'ra, shifoxonadagi portlashda jarohatlangan ikkinchi kishi Oysara opaning turmush o'rtog'i bo'lgan. Hozirda u shifoxonada davolanishni davom ettirmoqda. Shifoxonadagi portlash tafsilotlarini o'rganayotgan Nasaf News nashri voqea guvohlari bilan suhbatlashdi. Bemorlarimiz bo'lgan, ushkaga ertalab svetni yoqqani, lekin o'sha o'shangacha ertalabgacha gaz sizib yotgan bo'lgan. Hozir biz hammamiz bu yerga yig'ilganimiz maqsad mana 54 kishi ishsiz qolibdi. Endi bu remontga butunlay ta'mirlash ishlari olib kiriladi deyishdi viloyat hokimidan. Hammamiz shaxta ro'zg'or tebratayotgandik. Hozir hammamiz xafa, mana o'ylab nima bo'layotibdi. Oylikni avgust oyini oylikni olganmiz, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr oyliklar qolib ketibdi. Shunga kim javob beradi? Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, hodisa chaqnash oqibatida kelib chiqqan va bu bo'yicha jinoyat kodeksining 259-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hozircha shifoxonadagi portlash oqibatida qurbon bo'lgan ayolning oilasiga tovon berilish berilmasligi ma'lum emas. Bugun tunda Buxoro viloyati Buxoro shahar Olim Xo'jayev mahallasi Mustaqillik ko'chasida joylashgan o'quv markazi yerto'lasida ham chaqnash natijasida portlash sodir bo'ldi. Ushbu hodisada jabrlanganlar va qurbonlar bo'lmagani xabar qilindi. Namangandagi yong'inlarda esa 3 kishi halok bo'ldi. Yangi yilning ilk kunida Namangan viloyatining Kosonsoy tumani Navbahor mahalla fuqarolar yig'inidagi xonadonda yuz bergan yong'inda er-xotin halok bo'ldi. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga ko'ra, hodisa erta tongda sodir bo'lgan. Yong'indan so'ng xonadon egasining 28 yashar o'g'li va 27 yashar kelinining kuygan holdagi jasadi topilgan. 31-dekabr kuni esa Namangan shahrining Baynal Minal mahallasidagi xonadonlarning birida kelib chiqqan yong'inda 25 yashar qiz vafot etgan. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hozirda ikkala hodisa yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilayotganini ma'lum qildi. Toshkentda ham yangi yil arafasi gaz portlashi bo'ldi. 30-dekabr kuni poytaxtning Mirobod tumani Sodiq Azimov ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uydagi xonadonlarning birida gaz havo aralashmasi chaqnashi yuz bergan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, hodisa oqibatida 84 yoshli bir qariya jabrlangan. O'tgan yili gaz portlashi oqibatida kelib chiqqan yong'inlarda o'lganlarning aniq soni ma'lum emas. Ichki ishlar vazirligi faqat is gazidan qurbon bo'lganlarga oid ma'lumotni ochiqladi xolos. Vazirlikka ko'ra, O'zbekistonda 2022-yilda 90 dan ortiq is gazi bilan zaharlanish holati qayd etilgan. Oqibatda 146 nafar odam vafot etgan, 50 kishi jabrlangan. Rasmiylar is gazi bilan bog'liq hodisalarga fuqarolar tomonidan gaz va muqobil yoqilg'i turlaridan foydalanishda xavfsizlik choralariga rioya etmaslik, qo'lbola yasalgan pechkalardan foydalanish sabab bo'layotganini aytishadi.
Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqarolarni texnika xavfsizlik choralariga amal qilish haqida ogohlantirib keladi. Ammo bu kabi holatlarda fuqarolarga tovon to'lash yoki moddiy yordam ko'rsatish ko'zda tutilmagan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi mamlakatning turli hududlarida qor ko'chkisi xavfidan ogohlantirdi. 4-yanvar kuni Qamchiq dovoni qor ko'chkisi xavfi sababli 10 soatga yopib qo'yildi. Yo'llarda tozalash ishlari olib borilgach, dovonda harakatlanish tushga yaqin qayta yo'lga qo'yilgani aytildi. Vazirlik xabariga ko'ra, Qamchiqdagi vaziyatni bartaraf etish uchun evakuatsiya shtabi tuzilgan va yo'lda qolib ketgan yo'lovchilarga maxsus reys orqali poyezd qatnovi yo'lga qo'yilgan. Dovonda isinish maskanlari tashkil etilgan. Vazirlik Qamchiq dovonida qolib ketgan 2300 nafardan ortiq yo'lovchi evakuatsiya qilingani, 877 ta avtomobil esa xavfsiz joyga olib o'tilganini bildirdi. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi Chotqol tizmasining Chimyon tog'larida ham qor ko'chishi xavfi e'lon qilingan. Shu kecha kunduzda mamlakatning ayrim hududlarida kuchli qor yog'ishi kuzatilsa, boshqa joylarda kuchli shamol bo'lmoqda. Energetika vazirligi xabariga ko'ra, Navoiy, Jizzax, Andijon viloyatlarida kuchli shamol natijasida elektr tarmoqlarida uzilishlar kuzatilmoqda. Aslida ko'pchilik viloyatlarda aholi bayram kuni ham chiroqsiz o'tirganidan shikoyat qilishdi. Mana Izboskan tumani, Lug'umbek qishlog'i, mana shamda o'tiribmiz. O'q, etta mana svet o'chgan, shu bo'yi yo'q. Bugun bayram bo'lsa, qanaqasi bu? Energetika vazirligi bayram kunlari mamlakatda chiroq o'chmasligini va'da qilib, hatto elektr va gazdan qarz bo'lganlar ham bayramda tarmoqdan uzilmasligini bildirgan edi. Biroq vazirlik bu va'dasining ustidan chiqa olmagan. 31-dekabr 2022-yil 23-yilni kutish arafasida mana svet yo'q, yangi O'zbekistonda eskirib ketgan muammo. Mamlakatda energetik bo'hron davom etayotgan bir paytda O'zbekiston qo'shni Afg'onistonga elektr eksport qilish bo'yicha yangi kelishuv imzoladi. Tola News xabariga ko'ra, Taliban shakllantirgan hukumat tarkibidagi energetika va suv zaxiralari vazirligi O'zbekiston bilan Afg'onistonga elektr energiyasi uzatishga oid shartnomani yana bir yilga uzaytirgan. 2 oy avval O'zbekistonda energetik kollaps boshlangach, Afg'onistonga elektr energiyasi eksporti 2 baravar qisqargani xabar qilingan edi. Yangi kelishuvga ko'ra, O'zbekiston Afg'onistonga elektr eksportini to'liq qayta tiklagan va qish mavsumida 450 megavatt elektr energiyasi yetkazib berish majburiyatini zimmasiga olgan. Da Afganistan Breshna Sherkat milliy energetika kompaniyasi ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston Afg'onistonga yiliga 2.2 milliard kilovatt soat elektr energiyasi yetkazib berishi lozim. Shartnoma qiymati yiliga taxminan 100 million dollarni tashkil etishi aytilgan. Shu o'rinda Afg'oniston bilan bog'liq yana bir xabar. Yangi yil arafasida O'zbekiston Afg'onistonga 170 tonnalik insonparvarlik yordamini yubordi. Bu yordam Afg'onistonda qish qattiq kelayotgani uchun jo'natilgani ta'kidlandi. Birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari va kiyim-kechaklardan iborat 170 tonnalik yordam yuki Surxondaryoning o'sha paytdagi hokimi, hozirda ishdan olingan To'ra Bobolov boshchiligida Taliban hukumati vakillariga yetkazilgan. Gumanitar yordamga qancha pul sarflangani ochiqlanmadi. Bu 2022-yilda Afg'onistonga jo'natilgan 7-chi yordam partiyasi bo'ldi. Qo'shnilardan yana O'zbekistonga qaytsak, shu paytgacha rasmiy Toshkent energetik bo'hrondan chiqish uchun bir qancha choralarni e'lon qildi. 12-dekabr kuni Ashxobodga borgan prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umurzoqov Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilan gaz bo'yicha yangi shartnoma imzolagan. Reuters agentligiga ko'ra, shartnomada qish o'tguncha O'zbekistonga qo'shimcha ravishda kuniga 20 million kub metr gaz berish ko'zda tutilgan. Bu jami 1,5 milliard kub metr gazni tashkil qiladi. Shuningdek, rasmiylar Qirg'izistondan qarzga elektr energiyasi ham olinganini ma'lum qilishdi. Biroq Zimiston o'z blogiga kelayotgan murojaatlarga qaraganda, mamlakatdagi energetik vaziyat yaxshilanganicha yo'q.
İkinci yanvar kuni tarmoqlarda tarqalgan ushbu videoda propan gaz balonu uchun navbat talashib kelib chiqqan voqea aks etgan. Hodisa qayerda va qachon bo'lgani ozodlikka ma'lum emas. Agar sizda biror tafsilot bo'lsa, izohlarda qoldiring. Bu videoning esa manzili aniq. Videoda Xorazmning Shovot Urganch yo'lidagi MMS metan zapravkasi oldidagi turna qator navbatlar aks etgan. Xorazm Shovot Urganch yo'li gazovoy kollaps. Haqiqat bormi o'zi? Uğuzor tumanida topolmayapman. Qashqadaryoda ham bir mutasaddilar bormi? Meni ko'rib turibdimi hozir? Yo ko'zlari ko'r bo'lib qolishganmi? Menday ayollar qachongacha qiynaladi? Inson qadri deydi prezidentimiz. Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani Qorako'l mahallasi Sho'rtan qo'rg'onchasidagi yog'och uyda 3 yosh farzandi va kasalmand keksa onasi bilan sovuqdan qiynalib yashayotgan Gulsum Namozova yana ozodlikka shikoyat qildi. Gulsumning aytishicha u elektr energiyasidan qarzini to'lay olmagani uchun svetini butunlay uzib qo'yishgan. Endi men mana shu kvartira puli to'lashga ham imkoniyatim yo'q. Svetim qarzga o'chib qolgan. Shetildi yo'liga, xizmat yo'liga chiqaman deb palyetkada oy qurib yashayman, boshqa ilojim yo'q. Bolachalarimga bosim qilishmasin, meni farzandlarim bilan sinamasin. Undan ko'ra yordam bersa bir joyi kamayib qolmaydi-ku. Toshkentda mahkam va xotin-qizlar raisi aytdi. Shunday ayollarga dedi, er yo'q, yolg'izonalar, nogironlarga pul ajratilgan yo'q, qayerga qo'yyapsanlar yordam qil deyishdi. Gulsum Zimiston o'z blogiga dastlabki murojaatidan so'ng mahalliy rahbarlar bosimiga uchraganini aytadi. U gaz, svet muammosidan shikoyat qilgani uchun ijara uyidan chiqarib yuborilganiga norozilik bildirib, 22-dekabr kuni Toshkentga Vazirlar Mahkamasiga borgandi. G'uzor tuman hokimligi Namozovani Toshkentdan qaytarishga muvaffaq bo'lgan va uning ijara uyida qolishiga ruxsat berilgan edi. Gulsum turmushidan ajrashgan, u ishsiz. Oila faqat bola puli va onasining nafaqasiga kun ko'radi. Siz qanday qishlayapsiz? Siz yashayotgan hududda vaziyat qanday? Gaz va svet bormi? Sharoitingizni videoga olib, ozodlikka Telegram orqali kuchukcha ozod news manziliga yo'llang. Vaziyatni birgalikda kuzatamiz.